Assalomu alaykum, azizlar. Bugun обзор imizda katta ikki xonali, lokatsiyasi juda ham bomba, azizlar. Ketdik, обзор chasini qilib beraman man sizlarga. Xo'p, kirib kelish eshigi, azizlar, va o'ng qo'limizga zal xonasi boshlanadi. Mana shunaqa chiroyli zalimiz. Дом imiz g'ishtli, 5 qavatli дом, 5 qavat, azizlar, jihozlari bilan beriladi. Прихожий mebel. Mana прихожка si kafel qilingan. Ma'lum joyi. Xo'p, keyingi xonamiz спальня ga o'tamiz. Спальня dan oldin bizaga санузел xonasi, hamma jihozlari bor. Boyleri mana bu tepada va расширительный бачок ham qo'yilgan egasi. Xo'p, yotoqxona, спальня. Jihozlari bor, konditsioner, двухспальный кровать, mana isitish manbalari, radiatorlari bor. Так, двухконтурный котел. Oshxonamizga o'tamiz. Ikki xonali, 68 kvadrat katta oshxona, azizlar. Oshxonasi katta, studiya, azizlar. Xo'p, холодильник, стиральная машина, mebel, так, gaz plita va albatta двухконтурный котел mavjud va oshxonamizga ochiq balkonchasi ham bor. Xo'p, lokatsiyasini ko'rib bo'ladi. Mana bizaga yagona darchamiz Buxoro shahar. Xo'p, двор katta, hovlisi, парковка joylari juda ham katta, keng va sanoat qurilish bankimiz Chevar chorrahasi. Lokatsiyasi juda ham ajoyib, azizlar. Uyimiz katta, ikki xonali. Narxi keladigan bo'lsak, narxi, azizlar, 42 900 va albatta kichkina зазор chasi bor, azizlar. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Всех от души уважаю. Премиум Mulk.